Aziz vatandoshlar, Qozog'iston yo'lida ketyapmiz. Sankt-Peterburg, Moskvadan Vohaga odam olamiz. Toshkentdan o'tamiz, Toplonbekdan akalar. Toshkentga o'tsam odam olamiz akalar. 12 ta viloyatga odam olishni boshlaymiz. Xudo xohlasa, Qozog'iston yo'lida ketyapmiz. Captiva, Gentra, Cobalt, 6 ta mashinadamiz akalar. Ekranimizda ishonchli nomerlar qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Прямой reys. O'zimiz водитель imiz. Ha, yo'lda ketayotgan videolarimizga YouTube tarmog'iga qo'yib boryapmiz aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Реальный, прямой reys. Без пересадка qilamiz akalar. To'g'ri ketamiz. Qashqadaryo. Mana Captivalarimiz. Mana российский mashina, московский mashinamiz. Yo'lda ketyapmiz o'zimiz ham. Tanlovda adashmanglar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekranimizda nomerlar, ishonchli nomerlar qoldirib qo'yamiz. O'rtakashlarsiz akalar. Прямо водитель ga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.